Tövəndə diqqətinizə iqtisadşünas Darun Acem oğlu bilan James Robinsonning Dövlətlə, yəni millətlə nimişqa alaq boludu namlıq məşhur kitabıdan həftəlik tərcümə. 2-ci bab, 2-ci paragraf. Coğrafiyilik amil qiyası. Dünyanın təngsizliginin səbəbləri haqqında bir qədər kəngrərək qəbul qılınğan nəzəriyyələrinin biri coğrafiyilik amil qiyası bo'lib, bu nəzəriyyə boy və kambag'al dövlətlərin o'ttirsidagi bu cho'ng bo'linishning kelib chiqishi coğrafiyilik farqlar sababidan deb qaraydi. Afrika, Markaziy Amerika və Janubiy Osiyodagi nomrod dövlətlər issiq balvoq rayonlarga joylashgan bo'lib, ularga selishtirganda boy dövlətlər mo'tadil kengliklarga joylashgan. Namratlik və gülünüşning bu xil coğrafiyilik mərkəzləşişi coğrafiyilik amil qiyasıga yuzaki dəstək berdigan bo'lib, mana bu ijtimoiy fan olimlari və mutaxassislarning bu xil nazariya və nurg'un ko'z qarashlarining chiqish nuqtasi bo'lgan. Biroq noto'g'ri qarash aman xatodir. Gölünüş bilan namratlıqning coğrafiyilik mərkəzləşishiga diqqət qilib, 18-ci əsrning oxirlarida u haqida eng burun tushundirish elib borgan kishi fransiyalik buyuk siyosiy mutafakkur Montesquieu'dur. U issiq balvoqda yashaydigan kishilar o'rinroq keladi. Shu sababdan ularda masalalarga qiziqish kam bo'ladi. Natijada ular tirishib ishlamaydi ham yangilik yarata olmaydi. Ularning namratligi dal mushu sababdan degan fikrda bo'lgan. Montesquieu yana o'rin kishilarni zolimlarning ularga hukmronlik qilishiga mayil keladi deb faraz qilish orqali issiq balvoqqa joylashishning namratlik masalasini tushuntirib qolmasdan balki yana iqtisodiy mag'lubiyat bilan bog'langan diktatorlikqa o'xshash ba'zi siyosiy hodisalarni tushuntiradiganligini ishora qilgan. Issiq balvoqqa joylashgan davlatlar tug'ma namrat bo'ladi deydigan bu nazariya, garchi Singapur, Malayziya va Botsvanaga o'xshash davlatlarning yaqin mezgillardagi tez taraqqiy qilganidek amaliyatiga zid kasimi, ammo Jeffrey Sachsga o'xshash iqtisodshunoslar bu nazariyani kuchab turib yaqinlashmoqda. Bu qarashning zamonaviy varianti klimatning kishilarning xizmatdagi ishchanligi yoki tafakkur jarayoniga ko'rsatilgan bevosita ta'sir emas, balki bundaq ikki qo'shimcha nuqtasini alohida ta'kidlaydi. Birinchi, issiq balvoq kasalliklari bo'lib malariya, ya'ni bazgak kasali kishilarning salomatligi uchun ziyonli bo'lib, emgak unumdorligini tuvanlatadi. Ikkinchi, issiq balvoq tuproqlari yezigiligida mo'l hosil elishga foydasiz. Shunga buningdan chiqarilgan xulosa o'xshash, ya'ni mo'tadil klimatni issiq balvoq yoki yarim issiq balvoq rayonlariga selishtirganda u nisbiy afzallikka ega. Halbuki dunyoning tengsizligini klimat yoki kasallik va yoki coğrafiyilik amil qiyosining har qanday varianti bilan tushuntirib bergil bo'lmaydi. Nogalsni aslab baqayli. Uning ikki tarafini ayirib turgani klimat, coğrafiya yoki kasallik muhiti emas, balki Amerika, Meksika chegarasidir. Agar coğrafiyilik amil qiyosi Nogalsning janubi bilan shimoli yoki Shimoliy Koreya bilan Janubiy Koreyaning yoki Berlin temi o'rilib tushdim burunqi Sharqiy Germaniya bilan G'arbiy Germaniyaning o'ttirsidagi farqlarni tushuntirib beralmasa, u holda uni yanala Shimoliy Amerika bilan Janubiy Amerikaning farqini, Yevropa bilan Afrikaning farqini tushuntirib berishga kerak keladigan nazariya deb aytishga bo'lamdi. Oddiylik qilib aytganda, yo'q. Uni kerak keladigan nazariya deyishga bo'lmaydi. Tarix klimat yoki coğrafiyaning iqtisodiy muvaffaqiyat bilan oddiy bo'lgan yoki uzunga so'zilgan bog'lanishning borligini ko'rsatmaydi. Masalan,
issiq balvoqdagi davlatlar mo'tadil rayondagi davlatlarga qaraganda azaldan namrat degandek qarash haqiqat emas. Biz oldingi bobda ko'rgandagidek Kolumbus Amerika qit'asini bayqagan chaqda, ya'ni bugungi Meksika, Markaziy Amerika, Peru va Boliviyani o'z ichiga olgan rayonlarni bayqagan chaqda bu yerlardagi xalq buyuk Aztek va Inka madaniyatlariga ega edi. Bu imperiyalar siyosiy jihatdan markazlashgan ham murakkab hokimiyatlar bo'lib, yo'llarni yasagan ocharchilik yuz berganda aholiga qarta qutqizish elib borgan. Azteklarning puli ham yizg'i bo'lgan. İnkalarda gerçi yuqoridagi ikki xalqliq texnika bo'lmagani bilan ular koypus deb atalgan bir-biriga chigilgan tanalarga nurg'un uchurlarni xotirlab mangan. Buningga ro'shan selishtirma bo'lidigini ayni chaqda Aztek va İnkalarning zamonasida bular yashayotgan rayonning shimoliy va janubida, ya'ni bugungi Amerika, Kanada, Argentina va Chilini o'z ichiga olgan rayonlarda yashayotganlar Taşqurallar davridagi madaniyatga ega kishilar bo'lib, ularda yuqoridagi texnikalar yo'q edi. Amerika qit'asidagi issiq balvoq rayonlarining mo'tadil balvoq rayonlariga qaraganda boy bo'lganligidek amaliyot issiq balvoq rayonlarining namrat bo'lishidek atalmish paketning ro'shan emasligi, na paket emasligini ko'rsatdi. Aksicha, Amerika va Kanadadagi gullanishni Yevropaliklar u yerlarga yangi qadam bosgandagi ahvolga solishtirganda talayning almashqanligi deyishga bo'ladi. Iliqki talayning bu xil almishishi biz yuqorida ko'rib o'tgandek jo'g'rafiya bilan munosabatsiz bo'lib, bu rayonlarning mustamlika qilinishi usuli bilan munosabatlidir. Bu xil almishish Amerika qit'asi bilan cheklanmaydi. Janubiy Osiyodagi kishilar, bo'libmi Tovanki Hindi qurug'ligi va Xitoydagi kishilar Osiyoning boshqa joylaridagi nurg'unlagan kishilarga qaraganda boy edi. Avstraliya va Yangi Zelandiyada yashaydigan yerdagi xalq solishtirganda texmi boy edi. Bu ahvol o'zgardi. Janubiy Koreya, Singapur va Yaponiya Osiyodagi eng boy davlatlardan bo'lib qad ko'tardi. Avstraliya va Yangi Zelandiya gullanish jihatda Osiyoning hamma yerini degudak besib tushdi. Talayning almishini ko'z tutganda yana hatto Tuvanki Sahara Afrikasidagi ahvolmi mushunga o'xshab ketishdi. Texi yaqingacha Yevropaliklarning Afrikaliklar bilan jiddiy ravishda uchrashishi boshlanishdan burun Janubiy Afrikaning janubidagi rayonlarda aholining o'ltiraqlashishi shalon bo'lib, ular o'z territoriyalarini kontrol qila oladigan hokimiyatlarni barliqqa keltirishdan ko'p yiroqda edi. Lekin Janubiy Afrika hozir Tuvanki Sahara qit'asidagi eng gullangan davlatlarning biri. O'tgan tarixga nazar solganimizda biz yana issiq balvoqdagi nurg'un gullanishlarni ko'ra olamiz. Zamonaviylikdan burungi ba'zi buyuk madaniyatlar, masalan, bugungi Kambodjadagi Angkor, Janubiy Hindistondagi Vijayanagar, ham Etiyopiyadagi Aksum, xuddi bugungi Pokistonning buyuk Indus vodisidagi Mohenjo-daro va Harappa madaniyatlaridek ularning hammasi issiq balvoqda gullangan. Shaksizki, bu tarix bir davlatning issiq balvoqda bo'lish bo'lmasligi bilan uning iqtisodiy muvaffaqiyati o'tirisida bog'lanish yo'qligini ko'rsatdi. Shuni so'rashanki, issiq balvoq kasalliklari Afrika qit'asiga nurg'un azob hamda bu vaqtlarning yuqori bo'lgan o'lim yetim nisbatini paydo qilgan bo'lsa-mu, ammo ular Afrikaning namrat bo'lib qolishining sababi emas. Kasalliklar namratlik hamda hukumatlarning bu xil kasalliklarni yo'qotish jihatda ommaviy saqliq tadbirini olmasligi yoki undaq qilish qurbatining yo'qligi sababidan mavjud bo'lib turadi. 19-asrdagi Angliyami aholilari sog'lom bo'lmagan davlat bo'lib, lekin keyinchi hukumatning ichimlik suvi mablag' silishi, bulg'angan suvni muvofiq bartaraf qilishi bilan unumli bo'lgan sayya sistemasini paydin-pay shakllantirgan. Angliyaning iqtisodiy muvaffaqiyati uning aholisining salomatligi jihatdagi yaxshilanishi ham umrining uzarganligidan emas, balki ilgirki siyosiy va iqtisodiy o'zgarishlarning muvaffaqiyat mevalarining biridir. Arzunaga joylashgan Nogalisning ahvolimi shunga o'xshaydi.
Coğrafiyalik amil qiyasının yana bir ta'siri kuchlik variantini klimat ishlari va tadrijiy taraqqiyot biologiyasi bo'yicha olim Jared Diamond tarafidan ilgari surilgan. O qit'alar orasidagi tengsizlikning manbasini buningdan 500 yil ilgari dunyo zamonaviylashga kirishdan burungi keyincha yezigilik unumdorligiga ta'sir ko'rsatgan o'simliklar va hayvonotlar o'zlarining rayonlarga tarixiy taqsimlanishiga farqqa bog'laydi. Ba'zi joylarda masalan bugungi O'rta Sharqning Hilolayga o'xshaydigan munbat rayonlarda insonlar tarafidan ko'ndirilgan nurg'un jonliqlar turlari bo'lgan. Boshqa yerlarda, masalan, Amerika qit'asida ahvol undaq bo'lmagan. Ko'ndirishga bo'ladigan jonliqlar turlarining ko'p bo'lishi jamiyatlarni ovchilik hayotdan dehqonchilik hayotga ko'chishga jalb qilgan. Natijada Hilolay shaklidagi rayonlarda dehqonchilik Amerika qit'asiga qaraganda burun taraqqiy qilgan bo'lib, u yerlarda nopusning zichligi eshib, emgakning kasblashishi, savdo, shaharlashish va siyosiy jihatdagi taraqqiyotlar barliq kelgan. Hammadan muhimi, dehqonchilik yetakchilik o'rnini egallagan yerlarda dunyoning boshqa yerlariga solishtirganda texniklik ijodiyatlar tez suratda ham ko'p qatim paydo bo'lgan. Shunga Jared Diamondning nazariyasiga asoslanganda hayvonotlar va o'simliklar turlarining o'xshashmagan shakldagi mavjudligi dehqonchilikning o'xshamagan darajada zichlashni keltirib chiqarib, shu orqali texnikalik o'zgarish va gullanishning o'xshamagan qit'alarda farqli bo'lishiga yo'l ochgan. Garchi Diamondning qarashi u diqqatni bergan masalaga qarata kuchli bo'lsa-mu, ammo u zamonimizga dunyoda mavjud tengsizlikni tushuntirishga ojizlik qiladi. Masalan, Jared Diamond İspaniyaliklarning Amerika qit'asidagi madaniyatlardan ustun kelishini, ularning dehqonchilik tarixining uzunligi va uningga ergashib barliq kelgan texniklik ustunlikdan bo'lgan deb qaraydi. Hamda Azteklar va Inkalarning burungi zamonlarda yashayotgan Meksikaliklar va Peruliklarning nemishqa nomrod ekanligini tushuntirib o'tishga hojatimiz bor. İspaniyaliklarning bug'doy, arpa va otlarga ega bo'lishi ularni Inkalarga solishtirganda boyqiligini bilan, lekin ikkisining o'rtasidagi kirim farqi uncha cho'ng emas. Biri Ispanning o'rtacha kirimi Inka imperiyasiga bir puhraning kirimining ikkisiga yetmagan. Diamondning bu vaqt ko'z qarashi Inkaliklar barliq jonliqlarning turlari bilan tanishib, o'zlari paydo qilingan texnikalar bilan uchrashgandan keyin, ular Ispaniyaliklarning turmush saviyasiga yetib qolish kerakligini imo qilgan. Lekin bu reallikda yuz bermagan. Uning aksicha 19 va 20 asrlarda İspaniya bilan Peruning o'rtasiga kirim farqi zo'raygan. Bugungi kunda tipik bir İspaniyalikning kirimi tipik bir Perulikning kirimidan 6 yuqoridir. Kirim jihatidagi bu xil farq zamonaviy sanoat texnikasining taksiz taqsimlanishiga bog'liq bo'lib, uning hayvonotlar va o'simliklar turlarining insonlar tarafidan ko'ndirilishi bilan asosan degidek hech aloqasi yo'q. Va yoki bu ikki davlatning yezigiligidagi unumdorlik jihatidagi farqi bilan aloqasi yo'q. İspaniya garchi par kuch texnikasi, temir yo'l, tok, mexaniklashtirish va zavodlashgan ishlab chiqarish qatorliqlarni qabul qilishda sal keyinida qolgan bo'lsa-mu, ammo Peru bu jihatda hech nima qilmagan. Qildi degan taqdirdami, intayin asta va chala puli bo'lgan. Texnikadagi bu xil farq hala bugungi kunga qadar mavjud bo'lib, u zamonimizga nurg'un taraqqiy qilgan alla va ba'zi tizdan taraqqiy qilayotgan allaning iqtisodining ishiga yiqilg'i bo'layotgan uchur texnikasiga aloqador yangi texnikalarni qo'llanish jihatidagi farqning cho'ng ko'lamda aks etishida ifodalanmoqda. Diamondning tadqiqoti bizga nemishqa bu xalqlik texnikalarning boshqa yerga taralmaganligi va uning dunyoda kirimning taqsimlanishini tanishmaganligi haqida hech nima demaydi. Hamda Nogalsning shimolining to'saqning janubidagi o'zining qo'shmaqiga qaraganda zo'r darajada boy ekanligi haqida tushuntirish bermaydi. Garchi bu qo'shmaqlarning har ikkisi buningdan 500 yil burun o'xshash madaniyatning bir parchasi bo'lgan bo'lsa-mu. Nogalsning hikoyasi Diamondning ko'z qarashini qabul qilish jihatda bizga mundaq cho'ng bir masalani oldimizga tashlaydi. Xuddi biz burun ko'rib o'tganimizdek, 1532 yildagi Inka va Aztek imperiyalarining yetarsizliklarining nima bo'lishidan qat'iy nazar, shu chog'dagi Peru va Meksika
keyin Amerika Qo'shma Shtatlari va Kanadaga aylanib ketgan Amerika qit'asining rayonlari qaraganda shaksizki ko'p gullangan edi. Shimoliy Amerikaning gullanishi uning dal texniklarini va sanoat inqilobidagi ilgirlashlarni qizg'inlik bilan qabul qilishdindir. Janubiy Amerikada yuz bergan ishlarga solishtirganda, Shimoliy Amerikada yuz bergan ish aholining umumyuzlik ma'rif tarbiyasi ko'rishi hamda temir yo'lning keng tuzlanligini kesib o'tib, taraf-tarafga so'zilishi edi. Bu xil farqni Shimoliy va Janubiy Amerikaning jo'grafiylik omildagi o'xshamasligidan deb tushuntirish ham ahmaydi. Chunki bu jo'grafiylik omil Janubiy Amerikaga payliqdir. Zamanımızda dünyadaki tengsizlikning texnikalarning taksiz tarqalishi va qo'llanishdan kelib chiqqan bo'lib, Diamondning qarashlari bu haqidagi muhim munozaralarni o'z ichiga olgan. Masalan, o tarixshunos William Mikhaelga o'xshash Yevroasiyaning sharq-g'arb yo'linishi ziroatlar, hayvonlar va ijodiyotlarning ilovaviy shakldagi rayonlardan G'arbiy Yevropaga tarqilishiga ega qilgan bo'lsa, Amerika qit'asining shimol-janub yo'linishi Meksikada ijod qilingan yeziq sistemasining Andes va Shimoliy Amerikaga tarmag'anligini tushuntirib berdi deb qaraydi. Lekin qit'alarning yo'linishi zamonimizga dunyoda mavjud tengsizlikni tushuntirib bera olmaydi. Afrikani alaylik. Gerçi Sahara qumligi tovarlar va ideyalarning shimoldan tuvangi Sahara Afrikasiga yo'tkilishiga qarta mohiyatlik darajada to'sqinlik qilgan bo'lsa-mu, lekin uni yangini bo'lmagan emas. Portugaliyaliklar orqadan boshqa yevropaliklar dengiz qirg'oqlarida uzib yurishib, bugungi solishtirganda Krim farqi bakli kichik bo'lgan shu chaqdimi, u rayondagi bilish jihatdagi farqlarni yo'qotishgan. Shuningdan keyin Afrika Yevropaliklarga yetishalmagan. Uning aksicha nurg'un Afrika davlatlari bilan Yevropa davlatlari o'rtasidagi Krim farqi texmo cho'ngib bormoqda. Diamondning qit'alar orasidagi tengsizlik haqidagi qarshiga nisbatan bir narsa aniq bo'lishi zarurki, uning nazariyasi zamonimizga dunyoning tengsizligining muhim qismi bo'lgan qit'alarning ichidagi o'zgarishchanlikni tushuntirishga ojizdir. Masalan, Yevrosiyo quruqligining yo'nalishi Angliyaning qanday qilib O'rta Sharqning ijodiyotlarini o'zi qayta ijod qilmayli manfaatlanganligini tushuntirishga qodir bo'lgan bo'lsa, ammo u sanoat inqilobining nimishqa Angliyada yuz berib boshqa yerda, masalan, Moldovada yuz bermaganligini tushuntirmaydi. Undan boshqa Diamond o'zining ko'rsatganidek, Xitoy bilan Hindiston intayin mo'l hayvonotlar va o'simliklar turlaridan va Yevrosiyoning yo'nalishidan manfaatlangan. Lekin zamonimizga dunyoda namrat kishilarning ko'p qismi yana dal mush ikki davlatda yashamoqda. Amaliyotda Diamondning ko'z qarashining doirasini tushunish uchun u tadqiqotda ishlatgan tushuntiruvchi o'zgarishchi miqdorlarga qarasak kifoya. 4-xaritada hozirgi cho'shqilarning ajdodi bo'lgan Sussikrofa va hozirgi kalalarning ajdodi bo'lgan Avrochisning taqsimlanishi haqidagi sonliq ma'lumot ko'rsatilgan. Bu hayvonotlar butkul Yevrosiyada va Shimoliy Afrikada keng tarqalgan. 5-xaritada hozirgi ko'ndirilgan ziroatlardan Osiyoda terilayotgan guruchning yava ajdodlaridan bo'lgan Oriza sativa va hozirgi bug'doy va arpaning ajdodlarining taqsimlanishi ko'rsatilgan. Bu yava guruchning ajdodlarining butkul Janubiy va Sharqi-Janubiy Osiyodagi rayonlarda keng taralganligini, bug'doy bilan arpaning ajdodlarining Shamdagi bir uzun yoyi shakldagi rayonni yaqilab, Iran orqali Afg'onistonga va Turkmaniston, Tojikiston, Qirg'iziston qatorliq O'rta Osiyodagi stallar to'piga yetib borganligini ko'rsatdi. Bu qadimgi jonliqlar turlari Yevrosiyodan keng tepiladi. Lekin bularning keng taqsimlanishimi Yevrosiyodagi tengsizlikni jonliqlarning tasodifiy tarqalishidagi nazariya bilan tushuntirib bo'lmaydiganligidan ishorat beradi. Jo'grafiylik omil qiyosi tarixdagi gullanishning manbasini tushuntirishga yordam bermayli qolmasdan, u ta'kidlagan nuqta nazarda bu ko'p xatolik bor bo'lib, biz bu bobni boshlagan so'zlab o'tgan namratlik va gullanishning taqsimlanishini zinhor tushuntirib bera olmaydi. Balkim birov har qanday izchil davom qilib kelgan andiza, ya'ni Amerika qit'asidagi Krimning qatlamlarga bo'linishi yoki Yevropa bilan O'rta Sharqning o'rtasiga o'tkir ham uzun so'zilgan farqlarni
muqim bo'lgan jo'g'rafiya omili bilan tushuntirib bergili bo'ladi deb munozara qilish mumkin. Lekin ahvol undaq emas. Biz Amerika qit'asidagi andizining jo'g'rafiyalik omillar tarafidan bo'lish ehtimolligining yo'qligini allaqachon ko'rib bo'lgan. 1992 yildan burun Meksikaning markaziy vodisi, Markaziy Amerika va Andes madaniyatida Shimoliy Amerika yoki Argentina va Chiliga o'xshash rayonlarga solishtirganda yuqoriroq texnika va turmush saviyasi bo'lgan edi. Jo'g'rafiyalik omillarda o'zgarish bo'lmagan bilan Yevropa mustamlikchilari yurgizgan muassala ta'layning ta'tir cho'g'ilishini keltirib chiqardi. Mushuningga o'xshash sabablar tufaylidan aytishga bo'ladiki, jo'g'rafiyalik omil O'rta Sharqdagi nomrodlik masalasini ham tushuntirib bera olmaydi. Nimani degan bilan O'rta Sharq yangi tosh qurollari inqilobida dunyoga yetakchi bo'lgan bo'lib, tunji shahar bozorlar hozirgi Iroqda barliq kelgan. Tunji temir tunji qitim Turkiyada eritilgan. Texir O'rta asr davrlarigacha O'rta Sharq texnik jihat qaynoq bo'lgan. Dunyoning u tarafida tosh qurollar inqilobining gullanishini keltirib chiqargan va O'rta Sharqni nomrod qilgan narsa biz 5-bobda ko'rganimizdek O'rta Sharqning jo'g'rafiyasi emas, balki Osmaniya imperiyasining u yerlarga bo'lgan kengaymichiligi va imperiya hukmronligini mustahkamlashidir. Shundaqla bugungi O'rta Sharqni nomrod qilgan narsa ham yana Osmaniya imperiyasining hokimiyat muassasalaridan qolgan miroslar sababidandir. Xulosalaganda, bugungi dunyoning har qaysi joylariga farqni jo'g'rafiyalik omil qiyosidan chiqib tushuntirish foydasiz bo'lib qolmasdan balki yana Nemishqa Xitoy va Yaponiyani o'z ichiga olgan nurg'un davlatlarning shuncha uzun mazgil turg'unlik turib, tez suratda iqtisodiy ishni boshdan kechirishni tushuntirishga yaramaydi. Shunga jo'g'rafiya omili nazariyasidan boshqacha yaxshiroq bo'lgan nazariyaga muhtojmiz.